Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai ve imamil mursalin. Seyyidina nebiyyina ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Avalen bar, sizlerini bir manevi ziyaret kutturgenliğimizden Allah'a hazar hazar şükürler etemiz. İslam'da ayollarının o'rni, ayollarga berilgan ahamiyat to'g'risida gapiradigan bo'lsak, İslam dinichalik ayolni sharafini ko'targan, ayolni sharaflagan, ayolni hurmatini joyiga qo'ygan din bo'lmasa kerak. Allohning kalomi Qur'onda bir qancha oyatlar keladi. Ya'ni Qur'onda ayollar surasi bor, erkaklar degan sura yo'q. Ayollarga beriladigan mahr masalasi, idda masalasi, ayolga beriladigan meros, erni zimmasidagi ayollar haqqi hurmati to'g'risida Allohning kalomi Qur'onda batafsil bayon qilingan. Endi jahiliyat davrida haqiqatan ham ayol zoti xo'rlangan bo'lgan, e'tibor bo'lmagan, ayollarga bir matoh sifatida qaralgan. Hattoki erlari dunyodan o'tgan ayollarning ham qismati og'ir bo'lgan, eri dunyodan o'tib qoladigan bo'lsa jahiliyat davrida meros qanday taqsimlanadigan bo'lsa, o'sha o'lgan erini qarindoshlarining o'rtasida ayol ham xuddi merosga o'xshab taqsimlangan bir holatlar bo'lgan. Bu jahiliyat davrida bo'lgan. Qiz ko'rganda odamlar nomus qilgan, qiz farzand ko'rdim degani odamlar nomus qilib tiliga olishga uyalgan paytlar bo'lgan. Hattoki Xalifa-i Rahmon Hazrat Umar rivoyat qilarlarki, men bir narsani eslasam kulaman. Bir narsani eslasam yig'layman. Kuladigan jihatim jahiliyat davrida islomdan avval holvalardan xudolarimizni yasab ibodat qilardik. Qornimiz och qolganda o'zimiz sig'inib ibodat qilib turgan xudolarimizni yeb qo'yardik. Bu narsani eslasam men kulaman. Yig'laydigan jihatim jahiliyatda shunday bir xatoga yo'l qo'yganmanki, o'zimni qalbimni mevasi bo'lgan, jigarim bo'lgan, farzandim bo'lgan qizimni tiriklayin yerga ko'mganman. Qizimni yerga ko'mayotgan paytim, farzandimga qabr kovlayotgan paytim, soqollarimga yopishgan tuproqlarni momiq qo'llarim bilan tozalab turgan bolamni nigohi ko'zimni oldiga kelsa, yuragim ezilib yig'layman. Parvardigor, jahiliyatda o'zini farzandiga qotil bo'lgan mandek otani kechirgin deb Hazrat Umar o'zlari rivoyat qilgan ekanlar. Albatta bu jahiliyat davrida bo'ldi. Islom kelishi bilan ayollar zulmatdan nurga aylandi. Zalolatdan hidoyatga aylandi, xurofatdan haqiqatga aylandi. Oddiy bir xalqi tili bilan aytganda ayollarning ham ko'kragiga bir shamol tegdi, imkoniyat darajasi kengaydi. Sharoitlar yaratildi. Lekin oxirgi paytda bugun shu mavzuni ko'tarishdan ko'zlangan maqsad ijtimoiy tarmoqda mana 3-4 kun bo'lib qoldi, bir akamiz chiqib, ko'zlarida yosh bilan kuyinib gapirdilar. Hozir gapirayotman, qon bosimim ko'tarilib ketadigan bir holatda turibman deb o'zbek qizlarimizni Koreyaga, chet mamlakatga turmushga chiqib ketish jarayoni to'g'risida borgandan keyin o'zimizni millatimizga mansub bo'lgan qizlarimizni xo'rlanayotganligi to'g'risida gapirganlarida butun odamlarga murojaat bilan gapirdilar. Ovozlarini titrab turganlarini sezdik. Alloh rozi bo'lsin. Kuyinib gapirdilar. Toshkentda Koreyaga xotin eksport qilish boshlanibdi. Endi buni ba'zi birlar aytayaptiki, bu narsa 2006-yildan shaxsi bor deyapti. Endi ijtimoiy tarmoqlarda menimcha kecha ko'rdim, asabim buzilib, kechasi bilan davlenim ko'tarilib, uxlamadim. Endi bu qizlarni hammasini ko'rsatyapti, mana videolarini hamma ko'rib olib turgan bo'lsa ko'rayotgandir kim, Yevropa davlatlarida kim, Rossiya davlatlarida kim, O'zbekistonda hamma ko'rib olayotgandir. Endi bu qizlarimizni eksport qilishga ochiqdan ochiq perevodchi turibdi bir ayol kishi. Perevod qilib beryapti. U ayol endi Koreya davlatlarida ko'p yillar mobaynida bo'lib kelgan shuni bir oddiy hol qilib perevod qilib beryaptiki. Sizlar karis gapiryapti, erlaringga yoqish uchun erlaring bilan urushmasliklaring kerak, erlaring aytganini qilishlaring kerak. Erlaring aytgan man mana bu yerda oshxona ochaman, oshxonada 5-6 xil ovqatlarni man sizlarga o'rgataman, dekabr oyida sizlarni jo'nataman. Ungacha sizlar erlaring bilan hammalaring telefonda
Gaplashib o'rgan yapman deb nima qilib kelinglar? Yaxshi qancha tilni ko'p o'rgansalaringiz, sizlarga erlaring sizlardan shunchalik ko'p xursand bo'ladi deb ochiqdan ochiq bu narsalar aytilyapti. Qani bizi uvasiylarimiz, Nodira begimlar, kumush bibilar qatta qoldi bunaqada. Bunaqada bir Koreya davlatiga, Karas davlatlariga biz umuman boshqa millatdagi boshqa dindagi odamlarga qizlarimizni, farzandlarimizni hammasini eksport qilib xotinlikka pul uchun berib yuboradigan bo'lsak, bu nima degan gap bunaqada? Bunaqada nima degan gap bo'ladi? O'ylayapsizmi sizlar bu narsalarni ertadan kelgan 5 yil o'tadi, 10 yil o'tadi, kelajakda nima bo'ladi bunaqada? Bizim millatimiz, qani bizni Nodira begilarimiz, qani onalarimiz, buvilarimiz, katta buvilarimiz qatta qoldi bunaqada? Bunaqada sizlar qaqa qarab o'tiribsizlar? Pulni padariga ming arvalana, ana shu beva bechoralar o'sha yerda to'planganlar hammasini ota-enalar balkim nogirondir. Balkim nochordir, balkim ba'zi birlari ota-enasini mensimas, ota-enasini yo'qchiligidan mensimas, o'qimas, ish topolmas, bilmas hech narsani shular. Ana shu go'daylarimizni, ana shu singillarimizni, ana shu davlatlarga ertadan keyin ikkitadan ajrashadi, boshqa qiladi. Kecha ko'rmadilaringmi hammalarini 53 yoshga kirgan bir marg'ilonlik juvonni o'ligini sarson bo'lib karayerlarda yoqishga yeri? Pul jo'natimi yaxshi kim mo'min musulmonlar bor ekan. O'sha yerda mana shu 53 ga kirgan ayolda o'sha yerlarda musulmon nimalarga qo'yganligini. Qaqa ketyapmiz Amur Temurni avlodlarimizni hammamiz katta ketamiz, boshqa qilamiz. Avlodimizni, ajdodlarimizni hammamiz o'zbekmiz, tojikmiz, g'ururmiz. O'rta Osiyoda necha yillar davomida qachongacha bunaqa narsalar ketadi? Men bloger ham emasman, boshqa ham emasman. G'urur bor. İmam var. Yani oşa kızlar kaysı birimizi kızımız, kaysı birimizi sinimiz, kaysı birimizi mahalledaşımız, kaysı birimizi karındaşımız. Bana şunu da kısmetki ege bolup, özünü yurtiden vegana yurtlarga ketvatkarligi açınarlı bir halet bosa, bundan hem açınarlıysa resmi bir halette. Yani Koreya'dan kegen mahsus soğukçilerinin mektepleri açılgan halette. Alohida bularga Koreyani madaniyatini o'rgatish, Koreyani tilini o'rgatish, er bilan qanaqa muomala qilish, oilada o'zini qanaqa tutish, o'sha Koreys millatiga mansub bo'lgan taomlarni qanaqa qilib tayyorlashni oshxonada o'rgatadigan maxsus maktablarni ochilganligi, ana o'shaqqa qizlarimizni to'da-to'da bo'lib kelayotganligi uyatli bir holat emasmikin? Bizning millatimizda xonadonimizga sovchi keladigan bo'lsa, choy olib chiqishga uyalgan qizlarimiz turmushga chiqadigan qizlar bormi? Koreyaga boradiganlar bormi desa, 40 talab, 50 talab qizlarni shu maktabga yig'ilayotganligini ko'rish bu biz uchun isnod bo'lgan bir holatlardan bittasi. O'sha akamiz internet tarmoqlari orqali ijtimoiy tarmoqlarda murojaat qilganlarda davlat rahbarlariga, xotin-qizlar qo'mitalariga murojaat qilganlari bo'ldi, diniy idora rahbariyatiga, imomlarga, noibi imomlarga murojaat qilgan paytlari bo'ldi. Ya'ni albatta bu murojaat juda o'rinli murojaat, lekin bir narsani kezi-kegandi gapirib qo'yamizki, diniy idora bu narsaga bir necha yil oldin, bir necha yil muqaddam chora ko'rgan, muftiy hazratning fatvolari e'lon qilingan. Juma namozlarimizda ayol muqaddas zot degan mavzularda, ayollarni sharaflash, ayollarni haq-hurmati, ayollarga beriladigan imkoniyatlar to'g'risida, jumladan mana shu mavzu chet mamlakatlarga chiqib ketayotgan ayollarimizni ayanchlik qismati to'g'risida soatlab mavizalar qilgan paytlarimiz bo'lgan. O'zbekiston televideniyasi orqali yoshlar kanalida namoyish etilgan, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mitaning tashabbusi bilan tayyorlangan ko'rsatuvlarda shaxsan meni o'zim qatnashgan paytlarim bo'lgan. Ayol qizlar qo'mitalari bilan birga, xotin qizlar qo'mitasi rahbariyati bilan birgalikda xalqqa murojaat qilgan paytlarimiz bo'lgan. Qizlaringlarni qanaq qilib chet mamlakatlarga jo'natyapsizlar? Nahotki otalar yoki akalarda hamiyat qolmaganmi? Bizning millatimizda bunaqangi holatlar bo'lmagan-ku degan gaplarni gapirganimizda xalqimiz orasida xizmat bo'lganligi uchun oradan bir hafta o'tar-o'tmas shunday odamlarning gaplarini eshitdikki, qoraki juda oshirib yormadizmi? Hamma ketayotgan qizlar unaqa emas-ku. Mana ham ayolim necha yillardan beri chet mamlakatlarda yuribdi.
buna hangi salbiy bir münasebet bildirişiz kereymi dedi. Hafa bugün adamlar niyem iştik. Elbette bana yapırvatken yapım hammaga tegishliyemez. Lekin otalar bor, o'sha kızlarının akaları bor, jigarlarimiz, kızlarımız, mahalladoshlarimiz, qarindoshlarimiz, o'zimizni hamiyatimizni qo'lga olib, nazoratni kuchaytirib, mana shu kızlarımız ketayotgan paytda chet mamlakatda ularning qismati nima bo'lar ekan? Ayanchli bir holatlarda bo'larmikan? Borgandan keyin xor bo'lishi, ko'chalarda sarson bo'lishini ko'zimizning oldiga keltirib, aka-ukalar, otalar o'zlarining munosabatlarini bildirishi to'g'risida takror-takror gapirgan joylarimiz bo'lgan. Xalq orasida yuramiz, eshitishimizga qaraganda taqdiri taqazosi, falayni gardishi bilan tirikchilik niyatda Chechenistonga, Grozniy shahriga vodiydan o'zimizni O'zbekistondan bir yigit ishlagani borib, ana o'sha yerda endi bu taqdir ekan, Chechen millatiga mansub bo'lgan bir qiz bilan tanishib qolar ekanlar. Gaplashib yurganlarini ko'rgan Chechen yigitlari shu yigitni oldiga kelib, o'zlarining munosabatlarini bildirishibdiki, biz qarab turibmiz, kuzatib yuribmiz. Bizning millatimizga mansub bo'lgan, Chechen millatiga mansub bo'lgan bir qiz bilan gaplashib yuribsan. Agar shu qizni xor qiladigan bo'lsang, yo xo'rlab ketadigan bo'lsang, yo bu qizga salbiy bir harakatlar qiladigan bo'lsang, esingdan chiqmasinki, yer yuzini qaysi chekkasida bo'lsang ham, seni topib kelib jazoingni berishga biz qodirmiz. Bu qiz bizni singlimiz emas. Qarindoshim emas, ammammi yo xolammi qizi emas. Mani jigarim emas, lekin mani millatdoshim. Mani millatimga dog tushadigan, millatimga ta'na bo'ladigan agar bir ishni qiladigan bo'lsang, biz senga chora ko'ramiz, chora ko'rishga qodirmiz degan gaplarni gapirgan yigitlar bor ekan. Ana o'sha narsaga qoyil qolmasdan ilojisi yo'q, o'zini millatini himoya qilayotganligi, millatiga mansub bo'lgan qizlarni himoya qilayotgan bu yigitlarning haqqiga har qancha duo qilsak arziydi. Lekin shu narsani bir karra eslab qo'yishimiz kerakki, O'zbekistonda hech kim ochlikdan o'lgan emas, ochko'zlikdan o'lgan. Ulug' vatan urushi yillarini men ko'rmagan bo'lsam ham, buvlarimiz bilan bo'lgan suhbatlarda eshitganmizki, bolalarimizni belimizga bog'lab turib, zog'ora non yegan bo'lsak yeganmiz. Front ortida xizmat qilgan bo'lsak qilganmiz, ketmon chopgan bo'lsak chopganmiz. Lekin bunaqangi ishlarga qo'l urmaganmiz, bunaqangi nojo'ya harakatlar bo'lmagan. Faqat Allohdan tinchlik so'raganmiz. Erlarimizni sog'-salomat o'zimizni vatanimizga kelishi uchun qo'limizdan kelgan xizmatlarni qilganmiz. Shani shavqatimizga, o'zimizni hamiyatimizga, odobimizga hech qachon dog' tushirmaganmiz degan gaplarni gapirgan buvlarimizning suhbatlarini eshitganmiz. Shuning uchun men ham fursatdan foydalanib murojaat qilmoqchimanki, rahbarlarimiz ko'rib turgan bo'lsa, xotin-qizlar qo'mitalari bor, mutasaddi tashkilotlar bor. O'sha kuni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik. Kares millatiga mansub bo'lgan bir erkak odam sovchi tariqasida kelib, o'zini maktabini ochganligi, yonida bir ayol kishini tarjima qilib turganligi, erga bo'ladigan muomila, kares millatiga mansub bo'lgan taomlarni tayinlash, erga nima qilsa yoqish to'g'risida ma'ruzalar bo'layotganligini qulog'imiz bilan eshitdik. Lekin bularni kelishini tekshiradigan odamlar bormi? Qaysi yo'llar bilan bizni yurtimizga kirib kelishdi? Qaysi yo'llar bilan qizlarimizni o'zini yurtiga kelin qilib olib ketishyapti? Bunga ruxsat bergan tashkilotlar bormi? Ya'ni hali o'sha akamizning gaplari bilan aytganda, ayollarni eksport qilish rasmiy bir holatda bo'yotganligi millatni sha'niga uyatli emasmi? Shu narsalarga bir e'tibor qaratilsa, o'zingizlarning fikrlaringizni bildirsanglar, nazorat bo'lsa, qaysi mahallada ochilgan, yurtimizning qaysi hududida bu maktablar ochildi? Bu sovchilar qatdan kelgan, sovchilik odobi bor. Islomda bu narsa juda ham chiroyli oqlangan, lekin oxirgi paytda g'arb mamlakatlardan kirib keladigan sovchilar internet orqali sovchilik qilish, internetga suratlarni joylash, turli xil holatlarda o'zi haqida ma'lumotlarni joylash bizning millatimizning sha'niga bu chiroyli gaplar emas. Shuning uchun meni yana bitta gapim borki, qizlarni chet mamlakatga jo'natayotgan otalar, onalar, aka-ukalar eshitib qo'yinglar. Boravergin. O'sha g'ayri millat, g'ayri din odamga tegsang bo'ladi degan gapni gapirgan odam iymoniga putur yetadi. Gunohkor bo'ladi. Ya'ni muslima ayollarni g'ayri din bilan turmush qurishi islomda oqlangan emas. Bu narsadan qaytarilgan. Lekin shuni ko'rsagan, ko'zimizni yumvotgan otalar bor. Men o'zbekman deb do'p kiygan, beliga bel bog'lagan akalar bor. Nimaga qaytarmaysizlar? Singillarimizni, ayollarimizni boraver, borsang bo'ladi, pul topsang bo'ldi degan gaplarni gapirayotganlar bor. Hattoki o'zi ishlab
dünya topmagan, bola chaqani tug'dirgandan keyin boqmagan, bola chaqaga qaramagan erkaklar, ayrimlari ayollarni shu ko'chaga kirishiga o'zi sabab bo'ladi. Borsang bor, pul topsang topaqa. Faqatgina bizni ta'minlab tursang bo'ldi degan gaplarni gapirgan erkaklar bu dayus erkaklar. Do'zaxni otashini qorniga yegan bilan barobar bo'lgan erkaklar. O'sha chechen millatiga mansub bo'lgan yigitlar o'zini millatdoshini qandoq himoya qilgan ekan. Lekin bizni ayrim erkaklarimiz o'zlarini mashinalarga qizlarni o'tkizib, fohisha ayollarni o'tkizib, o'rtada qo'shmachilik qilib yurganlar bor. Sizlarga ayollar kerakmi? Qizlar kerakmi deb shuni o'rtasidan tirikchilik qilib, bola chaqa boqayotgan erkaklar eshitib qo'yinglar. Agar shu yo'l bilan dunyo topayotgan bo'lsanglar, harom yo'l bilan pul topib bola chaqa boqayotgan bo'lsanglar, do'zaxni otashini qorniga yegan bilan barobar bo'lasizlar. O'sha otamizning gaplarida albatta ta'sirlandik, mutaassir bo'ldik. Ulardan oldin bu gaplarni gapirganmiz, ijtimoiy tarmoqlarda gapirganmiz. Dishlarda murojaatlarimiz, xalqqa chiqqan da'vatlarimiz chiqqan, juma namozlarida soatlab gapirgan paytlarimiz bo'lgan, balki eshitmagandirlar. Lekin diniy idora, diniy qo'mita, diniy xodimlar, yurtimizda faoliyat ko'rsatib turgan imomlarimiz, noibi imomlarimiz bu da'vatlarni oldinroq boshlashgan, qaytarishga harakat qilganmiz. Lekin albatta janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan hadis borki, shariat qaytargan, din qaytargan yomon ishni ko'rsanglar qo'linglar bilan to'xtatinglar. Agar qo'linglar bilan to'xtata olmasanglar, tilinglar bilan to'xtatinglar. Tiling bilan to'xtatishga qodir bo'lmasang, qalbing bilan yomon ko'rib sukut saqlab jim turgin. Jim turishlik iymonni zaifligidan dalolat deganlar. Baraka topkurlar, iltimos, otalar, akalar, jim turmanglar. Birimizni qizimiz, birimizni sinimiz, birimizni millatdoshimiz qaytarishga harakat qilinglar. Bu ko'chalarga kirmasin, chet mamlakatlarda xor bo'lmasin. Ijtimoiy tarmoqda ko'rdik, Marg'ilonlik sinimizni achchiq bir qismati, ya'ni o'sha yerda o'lim topganliklari, erlari hatto telefonlarga javob bermaganlar. Kelib biron marotaba shifoxonadan xabar olgan emas. Yaxshiyamki o'zimizni millatdoshlarimiz bor ekan. Millatdoshimiz, bizni sinimiz shu chet mamlakatlarda o'liklari yoqilmasin, o'tda kuymasin deb o'zlari pul yig'ib janozalarini o'qib kafanlab pokistonlik muhojir ayollar yuberishdi. Oborib o'zbeklarimiz o'sha yerda qabrga qo'yishganini yig'lab-yig'lab gapirganlarni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik. Lekin bunga befarq bo'lmaylik. Shu ayolni boshiga tushgan qismat boshqa ayollarni boshiga tushmasligi uchun qo'limizdan kelgan sayyi harakatlarni qilamiz degan umiddamiz. Albatta bunga hammanglar chora ko'rasizlar, kamarbasti bo'lasizlar degan umiddamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.